Yodingdami bizlar ilk ko'rishgan choq? Borliq ko'nglimizda munavvar edi. Men seni hech qachon yo'qotganim yo'q. Doimo yonimda nafas olasan. Ochiq daftaringni qo'zg'otganim yo'q. O'ylayman, kechqurun kelib qolasan. Ayrilik qismatda bor ekan, netay. Lekin sen birlamen meni yor desang. Ne uchun olamdan yo'q bo'lib ketay? Meni o'z yoningda doim bor desang.